Agarda uyingizga tez o'g'ri tushishini xohlasangiz, shu 3 ta ishdan qo'ying. Uzog'i bir haftada o'g'ri tushadi. Birinchisi, qo'l mehnati bilan qilingan qimmat naqshli eshik qo'ying. Bu eshikni ko'rgan odam faqat puli ko'pligidan eshikka pul sarflabdi degan xayol keladi. Ikkinchisi, eshikning ruchkalarini brilliant aralash tilladan qilgizing. Menimcha o'sha kun o'g'irlik boshlanadi. Uchinchisi, bularni hammasi hazilida o'rtoqlar. Kimga sifatli qalinroq eshik kerak bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiringizlar. Bizlar o'zimiz sizlarga katalogini tashlab beramiz.